oliy majlis qonunchilik palatasida yoshlar bilan uchrashuv bo'lib o'tdi tafsilotlar muxbirimiz lavhasida ilk bor keng ko'lamli formatda tashkil etilgan uchrashuvda yoshlarning huquq va manfaatlarini ta'minlash ularning bilim olishi mehnat qilishi o'z qobiliyat va iste'dodini ro'yobga chiqarish uchun yaratilayotgan shart sharoitlar xususida so'z yuritildi ta'kidlangandek yangi tahrirdagi konstitutsiyada yosh avlodning huquq va manfaatlari mustahkamlab qo'yilgani yoshlarga bo'lgan e'tiborni yangi bosqichga ko'tarish imkonini berdi qonun ijodkorligi qonunni qabul qilish jarayoni ushbu jarayonlarda so'nggi yillarda yoshlarning o'rni ularning nufuzi oshib borayotganligi va shu bilan birgalikda kun kecha hurmatli davlatimiz rahbari tomonidan yoshlar borasida katta bir video selektor tashkil qilingani yu ushbu selektorda yoshlar masalasi yoshlar masalasi ustuvor ekanligi ularni boralar tashkiloti tashkil etish ularni har tomonlama qo'llab quvvatlash masalasi ham ilgari surilganli haqida xabar berib o'tildi bugungi uchrashuv yoshlarimiz uchun qaysidir ma'noda takliflar platformasiga aylandi davra suhbatida o'zbekistonda olib borilayotgan yoshlarga oid davlat siyosati va uning amaliy natijalari jahon hamjamiyatida katta qiziqish uyg'otayotgani bu borada ilgari surilayotgan tashabbuslar va takliflar xalqaro miqyosda qo'llab quvvatlanayotgani alohida qayd etildi butun dunyo parlamentlarida yoshlarning ulushi atigi ikki foizni tashkil etgan holda o'zbekistonda bu ko'rsatkich olti foizni tashkil etadi va kelayotgan parlamentlik saylovlarda ham yoshlarning faolligi kutilayotganligi va bu foiz ko'rsatkichlari yana ham oshishi kutilayotganligi ham alohida ta'kidlab o'tildi spiker <laughs> bilan bo'lib o'tayotgan uchrashuvlarda deyarli barcha hududlardan vakillar ishtirok etishmoqda hududlardan yoshlar o'zlarini takliflarini berish imkoniyatiga ega bo'lishdi bugungi kunda mana yoshlarni nima qiziqtiradi birinchi navbatda degan masalada ularga sifatli ta'lim ish bilan joylashganlik yaxshi maosh ular uchun alohida o'z vaqtlarini mazmunli o'tkazish bo'sh vaqtlarni mana shu masalalarga alohida e'tibor qaratildi va shu nuqtai nazardan bugungi kunda yoshlarni qiynayotgan muammolar hududdagi yoshlardan olis olis chekkadagi hududdagi yoshlardan ham bugun mazkur masalalar ko'tarildi va kelib tushgan takliflar tashabbuslar yoshlarni qiynayotgan muammolar yozib olinib va keyinchalik buni qonunchiliklarda va boshqa qonun hujjatlarda aks ettirish masalalari ko'rib chiqildi samimiy kechgan uchrashuv davomida yoshlar va parlament hamkorligini yanada rivojlantirish quyi palatada ko'rib chiqilayotgan qonun loyihalari bo'yicha jamoatchilik muhokamalarini o'tkazish hamda yoshlar siyosati sohasidagi xalqaro hamkorlikni kengaytirishga qaratilgan ustuvor vazifalar belgilab olindi